odil yoqubov ulug'bek xazinasi amirjondor qancha urinmasin mavlona muhiddinning joniga ora kira olmadi. boshqa amirlar esa uni shahzodaning eng yaqin muqarribi deb o'ylaydilar uning qo'lidan kelmaydigan ish yo'q degan xayoldalar shu boisdan unga yomon ko'z bilan qarab hasad qiladilar saltanatda bo'layotgan barcha maraz ishlarni undan ko'radilar barcha qatlov qirg'inga amir sulton jondor sabab deb o'ylaydilar amir bo'lsa o'z jonini zo'rg'a saqlab yuribdi zotan yolg'iz amir jondor emas sharafsiz xuroson yurishidan keyin xususan shahzoda abdulazizning dorus saltanada qilgan zug'umlaridan so'ng mirzo ulug'bekdan norizo bo'lib abdullatif tomonga o'tgan amirlarning hammasi bugun pushaymon zero shahzoda ular kutgan yuksak rutba va oliy lavozimlarni inom etmadi u faqat janob nizomiddin xomush rahnamolig'ida ish tutmoqda yolg'iz shu takabbur zotni tan olib tunu kun uning oyog'iga bosh urmoqda hatto shayxulislom burxoniddin ham bir chetda qolib ketdi amir sulton jondar esa telba shahzoda har kuni uning ko'zlariga tikilib qaraydi uning so'zlariga ichgan qasamlariga inonmaydi bosgan har bir qadamini zimdan kuzatadi so'roqqa tutib qiynaydi amirning qalbini unga yot bo'lgan qandaydir chuqur g'amginlik chulg'ab oldi nechun u mirzo ulug'bekdan yuz o'girdi nechun uning yaxshiliklarini unutib kufroni ne'matlik qildi amir qattiq uf tortib o'rnidan turayotganida eshik sekin ochilib qashqir kirdi mana orqamdan yana bir ayg'oqchi qo'ymish xo'sh dedi amir dag'allik bilan tun yarmida tag'in ne yumush chiqdi g'ilay qashqar g'alati ishshayib javob berdi buni davlat panohimdan so'raysiz amirim amir jondor g'ilayni so'kib yuborishdan o'zini zo'rg'a bosib teskari burildi barvasta gavdasini sipohiy liboslarga siqib kiyinarkan qashqarning favqulodda yumshoq muloyim ovozini eshitdi shavkatli amirim siz faqirga inonmaysiz bilamen va lekin shahzodaning bu ishlari kaminaga ham yoqmaydir shaytonga dars beradigan bu qashqirning niyati ne ko'nglimga qo'l solib sir olmoqmi yo boshqa muddaosi bormi amirjondor kumush kamarani bog'lagan bo'lib unga qaramay so'radi qaysi yumushlarini aytasen qaysi birini aytay amirim o'ziga mahram qilib oldi durust ammo mahramlikdan ne foyda ey darig bu ne hol jonimni boshimni tikib xizmatini qilsam ham inonmaydi ayg'oqchi ustiga ayg'oqchi qo'yadi tunov kuni mavlona koshi kelib qo'yniga qo'l solib ko'rdi allaqanday norozi odamlar to'g'risida so'zladi hammayoq notinch fuqaroning ahvoli tang dorus saltanada qahatchilik savdo sotiq kasod deb arz qildi axiri alahushchi bilan mavlona muhiddinni surishtirib oltin va javohirlarga shama qildi bukun bo'lsa ilonning yog'ini yalagan bu mug'ambir qo'yniga qo'l solib ko'rmoqda amirjondor qilichini taqish bahonasida hamon qashqirga qaramay senga hayron meng'ilay dedi mirzo ulug'bek davrida ko'cha ko'yda tilanchilik qilib yurgan bir gado bugun shahzodaning muruvvati bilan yasovul bo'lding tag'in ne kerak senga qashqir yasovullikdan ne foyda nomi ulug' suprasi quruq amirim suprang quruq bo'lsa men ne qilay yasovul bo'lding harakat qil qashqir yolg'iz otning changi chiqmas qars ikki qo'ldan chiqadur amirim bir yumush bor ne yumush xo'p desangiz aytamen ammo qo'rqmang ko'p sodiq odamlar bor sodiq odamlar farishta to'nidagi bu iblis ne deydi fitna bormi yo meni sinab ko'rmoqchimi amirjondor shartta burilib qashqirni gribonidan ushlab o'ziga tortdi joningdan umiding bo'lsa to'g'risini so'zla kim senga meni sanamoqni topshirdi shahzodami yo nizomiddin xomush hazratlarimi qorningni yorib ichagingni salla qilamen so'zla iblis amirjondor yasovulning tomog'ini g'ippa bo'g'ib oldi uning qo'llari burgutning panjasiday qattiq edi yasovulning g'ilay ko'zi qanadan chiqib olayib ketdi kim yubordi so'zla ifrit billoh yolg'on so'zlasam berdisini aytguncha belimni sindirmang amirim berdisi ne fitnami yo'q oltin amirim oltinu javohir barcha fitna barcha qabohat oltinu javohirdan boshlanur xo'sh qay ko'chada yotgandir oltinu javohirlar ko'chada emas sizning qo'lingizda zindonda yotibdi amirim zindonda yotibdi piriga do'st bo'lmagan bu shayton basir ne deydi kimni aytadi shahzoda abdullonimi yo shahzoda abu saidnimi amir jondor qashqarning gribonidan ushlagan qo'llarini qattiqroq siqdi ko'zingni o'ynatmay ochiq so'zla shayton qashqir jon talvasasida uning qo'lida pitirlab xirilladi ikki alloma alaqushchi bilan mavlono muhiddin ajdahoning ko'zini chaqigan qizg'un ikki mavlononi qutqarib ne qiladi oltin javohirlarni kim beradi salohiddin zargarmi amir jondor qashqirni qattiqroq bo'g'moqchi bo'ldiyu negadir koshi bilan bo'lgan suhbat esiga tushib qo'yib yubordi qornidan toyib ketgan kumush kamarini to'g'irlab eshikka tomon yurarkan piching qildi bilib qo'y qashqir ikki kemaga oyoq qo'ygan g'arq bo'lur amir sulton jondor oltin javohirlarga sotilmaydi yoqqan qor yaxlab ayoz boshlangan edi sovuqda pishqirib yer depsinib turgan otlar tuyoqlari ostidan ko'chgan muz parchalarni sachratib tosh yo'lni qarsillatib chopib ketdi shahar ko'chalari go'ristonday jimjit va zimiston edi har kuni bu mahal eshitilib turadigan qorovullarning shaqildog'i ham eshitilmas qalandarlarning haq do'st yo ollosi ham quloqqa chalinmas kechasi mashal yoqib daha dahalarni aylanib yuradigan suvoriylar ham ko'rinmas edi amir jondor oldinda ot choptirib borarkan hamon qashqirning so'zlarini o'ylardi u shaytonga tuzoq qo'ygan bu yasovulning ilmog'iga chap berganidan xursand edi toki boshiga kuloh egniga hirqa kiyib ko'cha ko'yda gadolik qilib yurgan bu darveshni anchadan beri tanir uni saroyda yasovul kiyimida ko'rib avval ajablangan keyin bu ishda janob xomushning qo'li borligini payqab qolgan edi ha hazratning shaxsiy ayg'oqchisi hisoblanmish bu odamdan ehtiyot bo'lmoq darkor lekin ayni zamonda qashqarning so'zlari unga tinchlik bermas hamon xayolidan chiqmas edi qashqar ko'p sadoqatli odamlar bor dedi qanday odamlar maqsadlari ne nahot doru saltanada fitna bo'lsayu amir sulton jondor bexabar bo'lsa qayerdadir mirzo ulug'bekning suyukli navkari bobo husayin bahodir yashirinib yuribdi uning nomini eshitsa shahzoda ham dag' dag' qaltirab qoladi so'nggi kunlarda shahar dorug'asi meronshoh ham kamnamo bo'lib qoldi shayxul islom burxoniddin esa boshdayoq shahzodaga ro'yxush bermagan edi hozir qorasini ham ko'rsatmaydi ehtiyot shart har nechuk qashqir aytgan odamlarni bilib qo'ymoq darkor zero bu telba shahzodaga suyanmoq ko'lankaga suyanmoq bilan barobar boyqushning ko'zlariga o'xshagan ko'zlari yomon bu ko'zlardan qo'rqmoq joiz amirjondorning xayolini ko'ksaroy oldidagi maydonda gulxan yoqib o'tirgan yasovullarning ovozi bo'ldi otliqlarni ko'rib o'rinlaridan sakrab turgan yasovullar amirjondor bilan qashqirni tanib joylariga qaytishdi amirjondor otining jilovini darvozada qarshi olgan soqchiga tutqazib ichkariga kirdi uni sarhovuz yonida kutib olgan baliqlik zanjisifa saroybon salomxonaga emas negadir haramga yondosh mehmonxonaga boshladi mirzo abdullatov haramga yondosh bu shohona xonaning to'rida qavat qavat shoxi ko'rpachalarda yonboshlab yotar oldidagi xontaxtada bir lagam bedana kabob bilan shaffof may to'la billur xitoy idishi turardi shiftdagi qandil va tokchalardagi oltin shamdonlarga terilgan shamlarning ko'pchiligi o'chirilgan mehmonxona g'ira shira edi shuning uchunmi to'rda yonboshlab yotgan shahzoda amirjondorning yuragida allaqanday yomon bir shubha uyg'otdi u qo'l qovushtirganicha poygakka cho'kkalamoqchi edi lekin shahzoda o'rnidan qo'zg'alib beri kel deb ishora qildi uyqusizlikdan kirtayib qolgan ko'zlarini amirning ko'zlariga qadab odatdagi savolini berdi xo'sh amir dorus saltanada ne mujda bor tag'in behurmat qilib sanlaydi amirjondor uning ko'zlaridan ko'zini olib qochar ekan boshini quyiroq egdi inshoolloh osoyishtalik davlatpanoh osoyishtalik bo'lsa nechun ko'zingni yashirasan amirjondor zo'raki jilmaydi soyabona marhamatimning nurli chehrasidan ko'z qamashadur xushomadni bilasan tulki dedi shahzoda mastona kulimsirab va lekin bilib qo'y amir yuragingda ne muddaong bor ko'zingdan ko'rib turibmen zoti oliylariga shon shavkat tilamoqdan boshqa murodim yo'qdir saltanatingiz bundan ham ziyod bas saltanat tashvishlaridan charchaganmen dedi shahzoda ko'nglim boshqa bir narsani istaydi shuaro tili bilan aytganda gul iskamoqni tilaydi amirim amirjondor birdan yengil tortib shahzodaga qaradi ko'zlari mastona suzilib jilmayib o'tirganini ko'rib o'zi ham jilmaydi siz pushti panohim iskamoq tilasa haramda gul ko'pdir men istagan gul haramda yo'qdir shahzoda shunday deb yostig'i tagidan tilla shaqildog'ini olib shaqillatdi eshikda balxlik saroybon ko'rindi haram bekasiga ayt kirsin saroybon orqasi bilan yurib chiqqach shahzoda amirga bir piyola may qo'yib uzatdi kamina bir gulning ta'rifini eshitdim amir ko'ngil shu gulni iskamoqni tilaydur jodulikdan har dam ul ohi ko'zing jon kuydirur gul misoli ikki labing lali marjon kuydirur xo'sh she'r nechuk amir a'lo vali ne'matim amirjondor bir sipqarishda piyolani bo'shatdi allaqanday shubhadan ko'ngli g'ash bo'lib sizday oftobi olam iskamoqni tilagan bu guluruxzor qaysi gulshanning guli ekan deb so'radi mirzo abdullatov unga javob bermay eshikni sekin ochib kirgan haram bekasiga yuzlandi yuziga harir havoorang parda tashlab olgan beka eshikdan kirgan joyida ikki qo'lini ko'ksiga qo'yib salom berdi u guluruxsorning ta'rifini mana bekam aytadir dedi shahzoda keling bekam o'ltiring tortinmang haram bekasi uchiga dur qadalgan zardo'zi kavushi bilan gilamni tovushsizgina bosib kelib shahzodaning ro'parasiga nazokat bilan tizza bukdi shahzoda iljaygancha unga ham bir piyola may qo'yib uzatdi haram bekasi ta'zim bilan piyolani oldi qo'sh qo'sh uzuk taqilgan nozik barmoqlari bilan yuzidagi harir ipak pardani ko'tarib maydan bir ho'pladida suzuk ko'zlarini mirzo abdulatovga tikdi beka o'ttizdan oshgan lekin hanuz latofatini yo'qotmagan oppoq yuzining o'ng tomonida katta qora xoli bor ko'hlik juvon edi amirjondor uning pushtirang ipak ko'ylak va qizil movut mursak ostida lorsillab turgan bo'li qomatiga piyolani olayotganda ochilgan oppoq qo'llariga tikilib qult etib yutindi buni payqab qolgan shahzoda qovog'ini soldi bekam ulgulning ta'rifini qiling amirga haram bekasi o'rtasiga ko'kimtir xol qo'yilgan qiyg'och qoshlarini chimirib amirga qaradi amirim ul guluruxsorni ko'rmasada ta'rifini yaxshi biladi mirzo abdulaziz amir ibrohimbek o'g'lidan tortib olgan edi u guluruxsorni amirjondor cho'chib shahzodaga qaradi mirzo abdullatif abdulazizning nomini eshitgan hamon chehrasidagi tabassum so'nib yupqa lablari himarildi ayni zamonda negadir ko'zlari qisilib amirjondorga qadaldi amir beixtiyor ko'zini olib qochar ekan xayolidan ey darix' bu ne ko'rgilik degan fikr o'tdi bir umidim shu malak edi xo'sh nechun indamaysan amir dedi shahzoda ul gulning ta'rifini eshitganmen vali ne'mat va lekin xo'sh so'zla amir jondor peshonasidan quyilgan sovuq qatralarni sidirib tashlab yer ostidan haram bekasiga ko'z tashladi shahzoda buni payqab qolib bekaga imo qildi chiqib tur beka istar istamas o'rnidan turib eshikka tomon yo'naldi shahzoda toqatsizlanib amirga yuzlandi ne so'zing bor so'zla amir amirjondor nima qilishini bilmay talmovsirab qoldi davlat panoh ulsanam shahzoda abdulazizning haramida bo'lg'an ochilmagan gul g'unchalar ko'pdur goho ochilmagan guldan ochilgan gulning isi xushbo'y bo'ladur amir ikkilamchi ma'lumingiz bo'lg'ay bu gul hibsda yotgan mavlona muhiddinning gulshanidan bo'lur hibsda yotgan bir kimsaning ojizasini haramga olmoq sizday saltanat sohibining shon shavkatiga loyiq bo'lurmi hazratim hmm. mirzo abdullatovning peshonasi tirishdi ingichka mo'ylovi asabiy qimirlab xo'sh dedi mavlona ala aliqushchi qalay hamon iqror bo'lmadimi xudodan qo'rqqan banda iqror bo'lur vali ne'mat bu qaysar nobakor bas shahzoda qo'llarini farqi yostiqlarga tirab qaddini rostladi iqror bo'lishni tilamasa zindonda chirib ketsin ammo mavlona muhiddinni qamoqdan chiqargaysan amirjondor dami ichiga tushib indamay qoldi shahzoda yana bir piyola sharob quyib unga uzatarkan ma ich amir dedi va kuldi bilib qo'y bizday amirul mo'minin qo'lidan yolg'iz sen may ichursan qulluq davlatpanoh tangrining marhamati yog'ilib saltanatingiz bundan ham ulug' bo'lsin ilohi omin omin xo'sh ul guluruxsor qachon muhayyo bo'ladi amirjondor yuragiga bir narsa sanchilganday yana shahzodaga qaradi qaradiyu uning sinovchan qadalib qolganini ko'rib iljayishga majbur bo'ldi harqalay maslahat shukim bir hafta sabr qilgaysiz davlat panoh salohiddin zargar doru saltanadi eng davlatmand eng baobro' zotlardandir uning kamoli izzatini yerga urmay o'rtaga odam qo'ymoq darkor davlatpanoh o'zing sovchi bo'lasen amir ammo ul guluruxsorga ko'zingni tikmagay gulga tikilgan ko'zingni o'yib boshingni sapchadek uzib tashlaymen amir shahzoda to'satdan ko'zlarini qisib xoxolab kulib yubordi bu iblisning hazili ham turqi tarovatiday sovuqdir amirjondor og'ir norg'ol gavdasini bazor ko'tarib o'rnidan turdi ko'z oldi qorong'ilashib xonadan chiqdiyu devorni ushlab qoldi xayolida yana o'sha alamli fikrlar quyunday charx urdi ey daraxt boshimga ne savdolar solding ul dahriy shohdan yuz o'girib bu shahzodaning etagini tutib ko'rgan yaxshiligim shu bo'ldimi bir umidim shu gul gulruxsor edi bu umidim ham chinmo chin chinnisiday chin chil chil sindimi amirjondor xonada qandaydir sharpa eshitib ko'zini ochdi eshikda baliqlik zanji sifat saroybon turar saroybonning mushuk ko'zlariga o'xshagan ko'k ko'zlarida taajjub yo'q allaqanday shubha bor edi amirjondor qaddini rostlab belidagi kamarini to'g'irladi g'ilay qayda g'ilay dedi saroybon tushunmay g'ilay yasovulni aytamen amirjondor bir ko'zini qiyshaytirib ko'rsatdi saroybon tushunib kulib yubordi darvozaxonada o'ltiribdi amirjondor ko'ksidagi to'g'yonni bosib og'ir odimlab xonadan chiqdi qashqir bir joyda o'tirolmay torgina darvozaxonada qafasga tushgan bo'riday betoqat aylanib yurardi devorlariga suvoriy sovutlar jibo va dubulg'a qilich va qalqon osilgan darvozaxonada qashqirdan boshqa hech kim yo'q edi u dam badam to'xtab saroy tomonga quloq solar lekin u kutgan tovush nag'al qoqilgan og'ir etiklarning tanish gurs gursi eshitilmas hammayoq jimjit edi qashqirning talvasaga tushishi bejiz emas u amir jondordan to'g'rirog'i amir uning boyagi gaplarini shahzodaga aytib qo'yishidan qo'rqardi bu gap og'zidan qanday chiqib ketganini qashqir o'zi ham bilmay qoldi lekin so'nggi kunlarda uning boshiga shunday savdolar tushdiki ko'nglidagi rozini aytmay chorasi qolmadi bundan bir hafta muqaddam qashqirni yana janob nizomiddin xomush chaqirtirdi undan ko'ksaroyda sodir bo'layotgan voqealarni shahzodaning boshqa el uluslar bilan olib borayotgan yozishmalarini sarkardalarning o'zaro munosabatlarini devon beklarining yumushlarini barini bir bir surishtirdi mirzo ulug'bek navkarlari va shogirdlari ilm ahlidan kimlar hibsga olinib kimlar erkka chiqarilganini xullas so'rab surishtirmagan sir asrori qolmadi Qashqar pirining barcha so'roqlariga javob berdi hazrat undan rozi bo'lganda edi lekin so'roq oxirida so'z aylanib yana nom nishoni o'chgan qalandar qarnoqiga borib taqaldi-yu, piri uni qattiq koyidi unga inonib saroyga tayinlanganida shahzodaning shaxsiy yasovullaridan biri qilib qo'yganida qayoqdagi musofir bir gadoni tutolmasang ne qilib yuribsen degan so'zlarni aytib shunday koyidi shunday pisanda qildiki qashqir pirining oldidan yer bo'lib ko'ngli cho'kib chiqdi oysiz zim ziyo sovuq bir kecha edi g'ilay alamini arg'umog'idan olmoqchi bo'lganday ust ustiga qamchi bosdi lekin qabriston yonidagi darveshlar xonaqohiga yaqinlashib hamdu sano o'qiyotgan qalandarlarning yo ollo do'st yo ollosini eshitganida to'satdan ko'ngli bir xil bo'lib ketdi isiriq hidi anqigan xonaqohga kirib juldur kiyimli ollo gadolari orasida o'tirgisi ularga qo'shilib zikr tushgisi ko'knori otib yo nasha chekib uzoq xayolga tolgisi keldi bu bevafo foniy dunyoning barcha tashvishlarini ko'nglida zil bo'lib yotgan hamma g'am anduhlarini esdan chiqarib bir zumga bo'lsa ham beg'am betashvish gadoga aylanish istagi uni yo'ldan burilishga undadi shifti qubbasimon yarim qorong'i xonaqoqda biri zikr tushib biri nayaki chekib yana biri kun bo'yi eshikma eshik yurib topgan chaqalarini sanab qoradut orasida araday g'uvullashib o'tirgan zohidlar qashqarni qiy chuv bilan qarshi olishdi birovi uni dargohi ilohiyni tark etgan murtad va kofir deb so'ksa birovi boshidagi dubulg'asi va egnidagi sovutlariga yopishib kulga qildi yana birovi darhol qo'liga nasha tutini buruqsigan chilim tutdi nasha juda o'tkir ekanmi yo Qashqar anchadan beri chekmay yurgani uchunmi bir ikki tortishdayoq ko'z oldini alla qanday tuman qopladi ko'nglidagi barcha qayg'ulari to'zg'ib o'zini boshqa bir olamga kirib qolganday his qildi u boshidagi dubulg'asi egnidagi sovutini yechib quloq kiyib zikr tushdi keyin bir kaft ko'knori ichib uzoq xayolga toldi gadolikda yo'qsinlikda o'tgan umrini o'ylab o'pkasi to'lib yig'ladi nihoyat xonaqoqning qorong'i bir burchiga kirib uxlab qoldi u uyg'onib ketgach qancha uxlaganini qayerda kimlar orasida yotganini anchagacha eslay olmadi xonaqoqda faqat bitta moychiroq tutab turar juldur xirqalariga o'ranib olgan darvishlar yerga tashlangan bo'yralarda bir birlarining pinjlariga kirib pinakka ketishgan edi Qashqar dubulg'asi bilan qilichini arang topib qo'lansa hitga to'la xonaqoqdan chiqqanida tun yarmidan oshib ketgan bulutlar orasida bir hovuch cho'g'day miltiragan hulkar tikkaga kelgan edi Qashqar sovuqda depsinib turgan betoqat arg'umog'iga minib qamchi urdi mozori kalom bilan ko'ksaroy orasi ancha bor yo'l shahar chekkasidagi bog'lar kambag'al kosiblar dahasidagi tor ko'chalar pastak do'konchalardan iborat rastalar pana pasqam joylardan o'tar edi yalang'och bog'lar tokzorlar huvillab yotar hamma hammayoq go'ristonday osuda edi qashqir bog'lardan o'tib bozor maydoniga chiqdi so'ng eski furushlar rastasi oldidan ot choptirib o'tib anhor bo'ylab ketdi anhor bo'yida temirchi va chilangarlik do'konlari joylashgan bo'lib bu yerda ham qorovullar ko'rinmas edi qashqir to'satdan nechundir yuragi huvillab otini yana qamchiladi temirchilik oxiridagi chorrahadan o'ng qo'lga burilib kulolchilar rastasiga chiqilar so'ng beshiksoz va egarsozlar rastasidan o'tib ko'ksaroy maydoniga borilar edi qashqir temirchilik rastasining oxiriga borganida banogoh oldidan uch nafar otliq chiqdi qashqar ularni tunda shahar oralab yurgan suvoriylar deb o'ylasa ham qarab o'zini sal chetga oldi lekin otliqlar unga yo'l berish o'rniga quyunday bostirib kelishardi suvoriylardan biri yon tomondan bostirib kelib boshiga qora jun qopga o'xshagan bir narsani tashladi da ipidan tortib tomog'idan g'ib bo'g'ib oldi qashqar qop ichida pitirlab qilichiga yopishdi lekin kimdir qo'llaridan shap ushlab orqasiga qayirdi da chilvir bilan mahkam bog'ladi so'ng egarga o'ngarib olib ot choptirib ketdi qashqar olacha qop ichida nafasi qaytib talpinib ko'rdi baqiray desa kimdir qopning bog'ichini qattiqroq tortardiyu tomog'ini yana g'ib bo'g'ib olardi otliqlar qashqirning chamasida bir ikki farsax yo'l yurishdi qandaydir jarliklardan ariqlardan o'tishdi nihoyat to'xtab uni otdan ag'darib olishdi da xuddi go'rga sudrab kirib ketayotganday sudrab ketishdi qashqir dahshat ichida tiriklayin ko'mmoqchilar degan xayolga bordi voydod deb baqirgan bo'ldiyu hushidan ketdi